kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 71 test c x ning to'liq yonishi uchun 0.8 mol kislorod sarflanib o'n butun gram suv hosil bo'ldi c x ash rning massasini hisoblang noma'lum uglevodorod berilgan formulasi noma'lum bo'lgan uglerod va vodoroddan iborat bo'lgan demak birikmalar uglevodorod deyiladi bu uglevodorod kislorodlar bilan yonishi kislorod bilan yonishi natijasida karbonat angidrit va suvni hosil qiladi karbontan gidrid va suv hosil bo'ladi ushbu uglevodorodni noma'lum bo'lganligi uchun hozir tenglashtira olmaymiz ham lekin bizarga kislorodni molini bergan nol sakkiz mol kislorod bergan nol sakkiz mol kislorod reaksiyaga ishtirok etgan va o'n butun sakkiz gramm suv ishtirok etgan reaksiyada suvni molini topa olamiz o'n butun sakkiz gramm suv nechchi mol bo'ladi bizla bilamizki o'n sakkiz gramm bir mol bo'ladi suvni 18 sakkiz taqsim mol bu malar massasi shundan kelib chiqadi 0,6 mol demak suvni moli 0,6 olti mol bo'lgan ho'p reaksiyada ishtirok etadigan atomlarni soni reaksiya natijasida ham o'zgarmaydi va bu massani saqlanishiga olib keladi demak reaksiyada ishtirok etayotgan atomlarga qaraydigan bo'lsak uglerod va vodorod bor uglevodorod tarkibida va qo'shilyapti kislorod qo'shilayotgan kislorod bu reaksiyaga ishtirok etayotgan kislorod hammasi boshqa kislorod yo'q bu yerda demak mana shu hamma kislorod shu yerdagi hamma kislorod bu buyoqda ham xuddi shuncha bo'lishi kerak bu yerda demak bir nol butun sakkiz mol kislorod berilgan nol butun sakkiz mol kislorod reaksiyada ishtirok etgan kislorod atomlari sonini topaman bitta kislorodda ikkita kislorod bitta kislorod molekulasida ikkita kislorod atomi bor nol sakkiz mol kislorod molekulasida bir butun olti mol kislorod atomlari bor va mana shu kislorod atomlari hosil bo'lgan moddalarni tarkibiga o'tgan karbonatangidrid va suvni tarkibiga karbonatangidridni angidritni moyli hozircha noma'lum lekin suvni moyli ma'lum nol butun olti mol demak bir butun olti mol kislorod atomlaridan nol butun olti moyli suv uchun o'tgan buni qayerdan bildim suvni bir molida bitta kislorod bor nol butun olti moylida nol butun oltita kislorod bo'ladi va bu suvdagi ki kislorodni ayirib tashladim umumiy kislorodlardan shunda kelib chiqdiki bir mol kislorod bu karbonat angidritni ichidagi kislorodlarni moli bu kislorodlarni mol faqat karbonat angidritni ichidagi karbonat angidritni ichida demak bitta karbonat angidritda ikkita kislorod bor demak mana bu bir mol karbonat angidritdagi kislorodlarni ikkiga bo'laman va bunda 0,5 mol kelib chiqadi bu karbonat angidritni moli chunki har bitta karbonat angidritda ikkita kislorod bor va nol mol karbonat angidritda shunda 1 mol kislorod bo'ladi demak karbonat anggidritni moli nol bo'ladi ichidagi kislorodlari 1 bo'ladi suvni moli nol olti ichidagi kislorodlari ham nol ikkalasini qo'shsam 1,6, bu yerdagi nol mol kislorod mol molekulasining ichidagi kislorodlarga teng bo'ladi demak ushbu uglevodorod formulasini ham topa olaman endi chunki karbonat angidritni moli bor bundan foydalanib uglerodni atomini moini topib olsam bo'ladi demak bitta karbonat angidritdda bitta uglerod atomi bor 0.5 mol karbonat anggidritda nol mol uglerod atomi bor 0.5 mol bor vodorod atomlari soni kerak demak suvni 1 molida 2 ta vodorod atomi bor 0.6 mol suvda 1.2 mol vodorod atomlari bor ushbu atomlarning nisbati demak a, moddani formulasini keltirib chiqarishga yordam beradi demak molik kichkinasi bu yerda uglerod o'shaig uchun ikkalasini ham 0.5 ga bo'laman 0.5 ni ham 1.2 ni ham 0.5 ga bo'laman bu yerda chiqadi 1 va bu yerda chiqadi 2.4. va indekslar bunaqa kasrlik son bo'la olmaydi. o'shai uchun 1 ga 2.4 to'rt besh martaga ko'paytiraman Budunlik, butun yaxlit songa ketirish uchun shunda bo'ladi 5 o'n 12 nisbat ya'ni uglerod 5 ta bo'ladi vodorod 12 ta bo'ladi va bu pentanni formulasi bunaqa modda bor haqiqatda bu moddani massasi esa 72 bo'ladi 72 ikki taqsim mol mayar massasi demak javob a javob bo'ladi 72 ikki taqsim mol